G'ijduvon uddaburon ishbilarmon va tadbirkorlar yurti sifatida tanilgani bor gap. Ammo mana bu g'ijduvonlik yigitning qonunga zid bo'lgan qo'shtirnoq ichidagi ustamonligi avvalo o'zi va boshqalarga ziyon keltirishi mumkin. Gap shundaki avtomashinani butunlay boshqa avtomashinaga tegishli davlat raqami bilan haydab yurgan yigitcha qoidabuzarlikka javobgarlikdan qochish uchun qonunbuzarlikni tanlaganida qilmishi oshkor bo'lishi mumkinligini o'ylamagan bo'lsa kerak. Ammo ko'za kunida sindi. 80-152 o. Centra rayonuna qo'yilgan bu qaysi mashinaniki? 011 Jigulnik, vazikman bir. Buni o'zini dala raqam belgisi nechchi? 773. Qayerda u? Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, avvalo haydovchi hayotini turli noxush holatlardan asrash maqsadida yo'llarda joriy etilgan radarlardan davlat raqam belgisini noqonuniy o'zgartirish bilan qutulishni o'ylagan yigitcha qonundan qochib bo'lmasligini anglab yetdi. 2022 yil 27 iyul kuni Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati atriyadi 3-chi safarbarlik guruhi inspektorlari tomonidan G'ijduvon tumanining Yusuf Hamadoniy ko'chasida xizmat olib borish vaqtida Lacetti rusumli transport vositasi to'xtatilib tekshirilganda, mazkur transport vositasiga taqilgan davlat raqam belgisi aslida VAZ-21011 rusumli transport vositasiga tegishli ekanligi aniqlandi va holat yuzasidan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtirildi. Shu o'rinda barcha fuqarolardan, haydovchilardan belgilangan tartib qoidalarga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz. Avtomashina davlat raqam belgisini soxtalashtirish qonunga xilofligini bila turib, bu ishga qo'l urayotgan haydovchilar ertami kechmi qonun to'riga ilinishi tayin. Shu sabab belgilangan qonun qoidalariga amal qilgan kishi maqsadi va manziliga aniq yeta oladi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.